Assalomu alaykum YouTube muxlislari. Sizlar bilan bugun 365 kun kanali admini Berdimurod Jasur bo'laman. Bu kanalda sizlarga kerak bo'ladigan, hayotda o'z yo'lingizni topishga yordam beradigan videolar chiqarib borishga va sizlar bilan 365 kun davomida sizlarga kerak bo'ladigan informatsiyalarni berib borishga harakat qilamiz. Kanalimiz maqsadi Rossiya sferasida, balkim butun dunyo bo'ylab kim nima ishda yurgan bo'lsa, qiziqqan sferalar bo'lsa, o'sha qiziqqan ma'lumotlarni yetkazishga va sizlarga kerak bo'ladigan informatsiyalarni chiqarishga harakat qilamiz. Sizlardan iltimos qilib qolardimki, bu sferada yangi bo'lgan uchun kanalimizga obuna bo'lishlaringizni va qo'llab-quvvatlashingizni. Kanalimiz maqsadi 365 kun davomida sizlar bilan bo'lishdir. Olg'a muxlislar.